Mən ilahi ayal bitta reklamasını şunday oxub kırıp kelgan vaqtimda ungacha mən daim hammadan özüm üstün bilardim. Mən özüm zorman ku, bilaman ku ayallikni. Turmush ortağım bar, xudayga şükür, ballarım bar. Lekin ballarda endi podrostkoy vozirskga chiqyapti da, shunda ba'zi bir savollar bor edi. Shu uchun yozilganman. Mən umuman yaşamayotgan ekanman o'sha paytda. Mən hamma narsani bilaman, xuddi manday bilish kerak hamma. Hamma menday fikr qilish kerak, qaynonam, turmush ortoq, hamma menday bo'lish kerak. Shu narsalarni kutardim-da. O'sha meditatsiyalarni qilib boshladik, tushunib boshladikki, keyin shunday xayolan bitta o'ylasam ham menga kirib keladigan bo'ldi. Men o'ylagandek har bir turmush ortog'im, farzandlarim men o'ylagandek harakat qila boshladi. O'qishlar yaxshi tomonga o'zgara boshladi. Yoki arzular yozgan vaqtimizda NLP'ni yozganman. Chunki o'zimni kasbimda men psixiatr vrachman. Kasbimda yuksalishni xohlardim. Doim izlardim. O'sha o'qib qarasam, o'sha men savollaringa javob bordik. Shuni faqat niyat qilganman. Bilmayman qanday kirib keldim. Bir kuni açıp qarasam, hammasi qadamma qadam shunday men nima yozgan bo'lsam, o'sha niyatlarimda xuddi har bir ketma-ketlikda yozilgan yozuv orzularim bilan yashayotgan ekanman.